Qizil rang sizning teringizdagi serum yoki kremlarni yaxshi singishini ta'minlab beradi va siz kutgan natija ertaroq sodir bo'ladi. Ko'k esa sizning yuzingizdagi shishlar yoki bo'lmasa ajinlarni ketkazish, undan tashqari yuzingizni elastikligini ta'minlab beradi. Va vibratsiyasi sizning yuzingizdagi har qanday muammolarni hal qilishga, teringizni taranglashiga va yoshligingizni qaytarib berishga yordam beradi. Ushbu mashqlardan keyin yuzingizdagi serumlar tez singib, ularning effekti tezroq seziladi va yuzingizdagi o'zgarishlar sizni lol qoldirishi ayni muddao. Ushbu ko'k rang va ultra to'lqinlar esa sizning ko'zingiz tagidagi shishlarni, ajinlarni va qorayishlarni yo'qotishga yordam beradi. Ushbu apparatlar hozirda Koreyada top apparatlar sirasiga kiradi va bu sizning go'zalligingizga yanada go'zallik qo'shishga yordam beradi. Ha, aytgancha, ushbu mana shunday apparatlarni siz albatta Sariya Kosmetik do'konidan xarid qilishingiz mumkin.